Assalomu alaykum hammaga. Tuzimizni yaxshi tomon deylami. Biz ikkita bolani bog'chaga tashab, uyga qaytyapmiz. To'g'risi ikkita bolani bog'chaga navbat o'zim Onsora olib boraman, erim bilan sal qiyinroq, chunki Luboy bolada sigirkalik qiladi. Yaxshi hali magazinga olib kir, narsa olib ber degan narsani bilmaydi. To'g'rimi? Shunaqa paytlar ham kelib qolar, magazinga kiraman, bog'chaga kirmayman. Soqqa berasan. Shunaqa gaplar, uyga kirib, kiyimlarni alishtirib, hamma ishga.